Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Celaleddin Suyuti rahmetullahi aleyhinin Halifler Tarihi namlı kitabında bugün Abbasilanın 15. sultanı halifesi El-Mu'temid alallah'ın hayatı ile tanışmışız. Bu adam 256 yıldan Hicriye 279 yıl kadar 20 yıldan artık hakimiyet etmişti ultağın. Kunyası Ebul Abbas, bazıda Ebu Cafer mi değildi? İsmim Ahmet. Bu Mutevekkil'in oğlu, Mutevekkil öldürülgen qo'yamda. Mutevekkil Mu'tasim Harun Reşit'in. Ondaqda bu adam Harun Reşit'ninki peynavirsi buldu. Hicriye 229 yılı tug'ilgan bo'lib, onisi Rim dedi ki, Rimlik. İsmi Fetyan yoki Fetyan nomi bilan mashhur. Muhtadi o'ldirilgan vaqtida Mu'tamid yo'q qasrda. Bu yana bir ayrim bir qasrda bir sepilning ichida solab qo'yilgan. Shundan bu o'ltaganlar, ya'ni turklar chiqarib bu sepildan, turmadan buni bayat qilgan. Mu'tamid turli hokimiyat ishlarida o'ziniki inisi Muvaffaq Billah, ya'ni ismi Talha bo'lgan bu kishini Mashriq tomonga vali qilib belgilagan. O'g'li Ja'farni o'zining vali ahdi qilib bekitib, uni Misr va Mag'rib tarafga vali qilgan. Mag'rib hozirgi shu Marokash, Tunis, Jazoir, Aljeriya, masalan, Libiya qatorliq davlatlar. Buningki laqimi al-mufawwiz ilalloh degan bo'ldi. Burun podshohniki hammasiniki asosan bir laqimi bo'ladi, hurmat nomi bo'ladi. Ammo lekin bu adam o'yin tomoshaga, kayf sapoga bek berilib ketgan bo'lib, xalqning ishini tashlab etgan, kari bo'lmagan. Shuning uchun buni xalq fuqaro yomon ko'rib, buning inisi Talhani bek yoqtirib qolgan, yaxshi ko'rib qolgan. Buning zamonida Zangilar Basra va Basraning atrofidagi yezi qishloqlarga besib kirib, buni xarob qilib etgan. Bular qilich, nayzilar bilan nurg'un urushlarni qilib, yurt-yurtlarni ko'ydirib, uy-uylarni xarob qilib, kichik bolalar, qizlarni asir olgan. Bu Zangilar ayni vaqtdagi shu arablarniki qullar bo'lib, ba'zi ozod qilingan. Keyinki bu zangi qullar o'z ichidan tashkillanib, Bag'dodning atrofida, Basraning atroflarida partizanlik hujum bilan besib kirib, urushdan chekingandan keyin taqqa yenib chiqib, bular shu o'ziga nurg'un askar to'plagan. Zangilar, qaroqchi, o'g'ri hammasi bo'lib. Bular taqda turib oladi, ushtum tut besib kelib shaharni ko'ydirdi, vayron qildi. Ashta qilib bu 10 necha yil Bag'dodni xarob qilib etgan bo'ldi, Bag'dodning atrofini. Xalqlar hatto shu yurt-yurtlardan qochib Bag'dod qochib kelgan. Ajoyib ig'ir oqibat bu islom tarixidagi. Shu orliqda hamda Zangilar bilan necha qatim urush bo'ldi-da, Mu'tamidning davrida. Shu Muvaffaq Billah inisi ko'p holida shu Bag'dod Abbasiylar qo'shininiki askariy qo'mondoni sifatida qatnashgan bu urushga. Bu jihatdan mu hamda xalqning yaxshi ko'rishi muqarrar. Uningga hamda agashtirib, keltirib, balo kelsa, qo'sh kelibdi deb. Shu Iroqdagi shu urushlardan qo'lni uzmay turib, nurg'un vabo, balay, ofat qoplagan, kasallar qoplagan. Buningda sanab bo'lmaydigan son sanoqsiz odamlar o'lgan. Bundan keyin ya tavrash, ya yutib ketish degandek bu balay ofatmi kelgan dedi. Tam ostida o'lib ketgan odamlarmi million necha ming odam. Bu Zangilar bilan bo'lgan urush Mu'tamid huquq tutgan 256 yilidan 70 yil qadar, ya'ni taxminan 15 yil davomlashgan. 70 yil kelgan vaqtida bu Zangilarning beshini o'ldirilgan. Alloh la'nat qilsin. Buning ismi Bahbud ismlik bo'lib, bu o'zi xalqqa bir ideya taqatgan bu.
avamga. Nima degan vaqtida buni xalqqa Alloh taolo buni qaytadan payg'ambar qilib avatdi. Konu risolatni yana qaytirib keldi, vahiy qaytadan tushdi. Hatta bu g'aybiy ishlarni biladi degandek fikr, ideya, tashviqotlarni taqtish orqali bu imoni ojiz yoki bilimsiz, savodsiz kishilarning beshini qaydirib o'ziga askar qilib to'plagan. Bu bundan elbette vaqtida shu davrdagi hamda qullar inqilobi deyishga bo'ldi. İmam Suli rahmetullah aleyhinin bayan kılınishicha bunun musulmonlardan öldürgen adamı 1.500.000 adamni o'ldirgan 15 yil jarayonida. Basra viloyatining bir kundala o'ldirilgan adamı ma'lum vaqtda 300.000. Bunun öz shahrida, o'zi shu qo'rg'on qilib silib olgan shahrida bir munbir bo'lib, munbarga chiqib Hazrat Osman, Ali, Muaviye, Talha, Zubayr, Ayşe radhiyallahu anhumlar qatarlıq büyük yoltuz sahabalarını bu tıllaydı. Nauzubillah. Ondaqda bununda rafizilik turaqmı qilib kuchlikkan. Hatta özünün muşu Alevi, yani Şia rafizi ayollarını özünün askeride 1 dirhem, 3 dirhemga chaqiratdi deydi. Yani bularni yaman ish qisalatdi deydi. Nauzubillah. Ba'zida bir zanginin huzurida o'nlagan Alevi ayollar bo'lib, bular bilan jinsiy munosabat qilib, ularni qul o'rnida ishlatadi deydi. Undaqda bu haddidan oshgan bir qabih bir guruhga bu yerda. Bu nejis o'ldirilgan paytlarda uning beshini nayzga sanjib Bag'dodga akirdi deydi. Şundaq zibüzünətdən gömbez yasab dedi. Bir xil təntənə alqışlandı dedi bu g'alba nusrat. Xalqlar muvaffaqqa dua qilib sayrab ketishdi. Shoirlar maqtab ketishdi. Bu Bag'doddagi ajoyib tarixiy kun bo'lgan edi dedi. Kishilar amin xotirjam bo'lib, mana ular hammasi o'zining shahar yurtlariga xotirjam qaytishdi. Chunki bular ko'p yurtlardan kelgan. Vasit, Ramhormuz qatorliq shaharlar. Undaqda bu bugungi kunda Iroqningki bir tarafi, hozirgi Ironningki bir tarafi mush atroflarda bo'lgan voqealar. Bu qassam Iron tavalligidagi tog'lar qochidi, Kurd tog'lari qochidi. Bastug'a vaqtida ushtum tut Bag'dod, Basra talab partizanlik urush bilan mal buğlap küçük ballar xotin qizlarni opqishdi. Mushta avval. 260-yili bo'lgan vaqtida Hijaz zaminida, yani Mekke, Medine, Taif qatorliq Arab diyorlarida Iroqda ajoyib qabih qahatchilik, qimmatchilik qoplab ketib, bir so'g'a yoki bir tağa buğdayning bahosi 150 dinarga chiqdi deydi. Bu 150 misqal oltin. 260-yilning o'zida Rim imperiyasi Lu'lu'a shaharni tortib oldi. Bu musulmonlar egallagan shaharlarniki biri ayni vaqtdagi. 261-yili bo'lgan vaqtida Mu'tamid billah viloyatil ahd, yani vali ahdlikni o'zining o'g'li Mufavviz ilalloh, yani ismi Ja'farga oldi. Yani shuni vali ahd qilib belgiladi. Oğlu Ja'fardan keyin enisi Muvaffaq billah Talhani tayinladi. Bunun bu balisi Mag'rib, Sham, Jazira mushu Suriya va Iroq orasidagi ikki daryo orasidagi rayonlar. Furat daryosi tarafdagi rayonlar. Armaniston mush qatorliq shahar yurtlarga vali qildi. Enisini Məşriq tamam Iroq, Bag'dod, Hijaz, Yemen, Paris, Esfahan, Rey, Tehrana, Xurasan bu hozirgi Afg'oniston, Kabul, shu butun hozirgi O'zbekiston, ta Turkiston zaminlari o'z ichiga kirdi. Tabariston, Sijiston, Sindi hozirgi Pokiston. Mush o'rinlarga buni vali qilib belgiladi.
Bunun her biriga, yani inisi bilan o'g'liga ikki bayroq tiklab bergan bo'lib, biri oq, biri qora bayroq deydi. Bu shartida agar o'ziga, ya'ni Mu'tamid o'ziga bir ish bo'lib qolsa, o'g'li Ja'far balog'at yoshiga yetmagan ahvol ostida butun davlat huquqini muvaffaq billah, yani inis Talha bir taraf qiladi deb shart qilib oldi. Bu veli ahdlik to'xtam nomini yezib, buni shu vaqtning qozi Quzat ibn Abi Shavaribdan Makkaga avatib Ka'ba Baytullohga isib qo'ydi. Nəhayət kuchlik ahd ekanda shuni qilganda. 266-yili bo'lgan vaqtida Rim askarlari Diyarbakirga yetib kelib, bu yerda qattiq vayronchilik tug'dirdi. Shu vaqtda Mavsil va Jazira tarafning, ya'ni shu Diyarbakir, Mavsil, Furat daryosi bo'ylari, Suriya bilan Sham orasidagi rayonlardagi nurg'un xaloyiq qochib ketdi. Diyarbakir hozir Turkiyada kurtlarniki kontrolida hozir. Hatta mushu 266-yili Arab badaviylari Ka'ba Baytullohning yopiqlariga hujum qilib, buni bulab akitishdi dedi. Ocharchilik, kiyim-kechak yo'q, kambag'al. Bunday bo'lgandan keyin bular yopiqlarni bulab kiyim kiyib deganda mushtaq qiladigan. 267-yili bo'lgan vaqtida Ahmad ibn Abdullah Xojistani, Xurasan, Karman ve Sejiston'ni egallab olib, Iroqni besish uchun niyat qilgan vaqtida hatto o'z nomi bilan pul qo'ydirdi. Pulning yana bir yuziga Mu'tamid Billahning ismini chektirgan bo'lib, bu ajoyib odamning kulgisini keltirdigan g'aroyib ishlardan biri edi dedi. Yil oxirida buni o'zining qullari o'ltirib etdi. Alloh taolo buning sharridan musulmonlarni qutqazdi deydi. Bugungi darsimiz mushaji bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.